Hop, ishlayapti. Men o'zi kimman? Hamma o'ziga hayotida qaysidir moment beradigan savol. Men o'zi kimman? O'g'ilmanmi? Ota-onasini xursand qilish kerak bo'lgan. Ularning roziligini olish kerak bo'lgan. Ularga gap teg'izish kerak bo'lmagan. Xizmatini qilish kerak bo'lgan. O'g'ilman. Balkim erdurman. Turmush o'rtog'iga g'amxo'rlik qilish kerak bo'lgan. Nima bo'lgan taqdirda ham qishmi, issiqmi, sovuqmi, yomg'irmi, oziq-ovqat, boshpana ta'minlab berish kerak bo'lgan. Balkim otadurman. O'zidan keyin zurriyot qoldirish kerak bo'lgan. U zurriyotni to'g'ri tarbiyalash kerak bo'lgan. Jamiyatga, elga, yurtga, yaqinlariga foydasi tegadigan zurriyot qilib yetkazish kerak bo'lgan otadurman. Balkim o'rtoqdurman. Yaqin do'stdurman. Yaxshi yomon kunida yonida bo'ladigan. Yordam kerak bo'lsa beradigan. Qayerdadir pul bilan, qayerdadir o'zi mehnat bilan, qaysidir vaziyatlarda jim yonida turib berish bilan, qayerdadir uni eshitish bilan, qayerdadir kerakli maslahat berish bilan. Balkim shunaqa do'stdurman. Balkim biznesmendurman. Katta loyihalar qilish kerak bo'lgan. Ko'p pul olib keladigan, uni ketidan jamiyatga foydasi tegadigan, qanaqadir ishlar qiladigan. Balkim biznesmendurman. Balkim yana o'zim bilmagan qanaqadir qirralarim bordir. Bu savolni hamma o'ziga har xil vaziyatda beradi. Hayotda har xil nuqtasida beradi. Lekin meni nazarimda jamiyat hozirgi kunda shunaqa qurilganki, bizani o'zligimizdan uzoqlashtirishga, bizani chalg'itishga yo'naltirilgan. Hozirgi vaziyatda desam, sal noto'g'riroq bo'lib qoladi. Oxirgi tarix yillari bo'yicha shu menimcha oldingi asrlardan qattiq boshlangan. Bizani asrga, bizani vaqtga kelib, avjiga chiqqan juda katta chalg'itish yuzaga kelgan. Bu chalg'itish bizni tug'ilib o'sishni boshlaganimizdan boshlanadi. Bu narsada o'zligi xolamay bizani ota-onamiz ham qatnashib qo'yishadi. O'zingiz bitta e'tibor bering. Atrofingizdagi chaqaloq 3-4 yoshgacha bo'lgan bolalarga. Bog'chaga borayotgan bo'lsa ham hali ko'p bormayotgan bolalarga bir yaxshilab e'tibor bering. Bola umuman spontan shaxs. Uni harakatini oldindan etib bilib bo'lmaydi. U ichidan o'zi nimani xohlasa, hayotga qanaqa ta'sir ko'rsatish xohlasa, shunaqa qiladi. Kichkina chaqaloqligidan boshlab hayotni o'rganadi. Qo'liga narsa tushadi. Og'ziga solib ko'radi. Yeb bo'lar ekanmi, yeb bo'lmas ekanmi biladi. Achchiq narsa solib ko'radi. Ha, bu achchiq ekan deydi, eslab qoladi. Shirin narsa yeb ko'radi. O, bu yoqdi deydi. Buni ko'proq yeymiz. Boradi, issiq joyga ushab ko'radi. Qo'li kuyadi. Bu yerda boshqa ushamas ekanmiz deydi. Yiqiladi, turadi, qoqiladi. Keyingi yiqilgan joyida sekinroq o'tib ko'radi yo'qni. Mana shunaqa nima qiladi? Hayotni o'rganadi. Lekin har bitta bosayotgan qadami o'zini ichidan chiqadi. Bu narsa lekin sekin o'zgarishni boshlaydi. Shu bog'chadan boshlab. Bog'chaga boradi. Birinchi nima o'rgatiladi bog'chada? Stroysa deyishadi. Ertalab. Zaryadka qilamiz deyishadi. Yomon emas zaryadka qilish kerak. Lekin stroysadan boshlanadi. Keyin ichkariga olib kirishadi. Hammaga bir xil ovqat berishadi. U ovqat yegisi kelyaptimi, kelmayaptimi? Hech kimga ishi yo'q. Yemasa yana gap ham eshitadi.
Keyin nima bo'ladi? Chekishasiz. Obed bo'ldi. Uxlash kerak. Uxlamaganingni ham gap eshitasan. Endi yotadi, uxlaydi. Keyin turadi, hammasi yana birga o'ynaydi. Bir xil ovqat yeydi, ketadi. Mabodo qatgadir chetlashadigan bo'lsa, gap eshitadi. Bu narsa keyin borgan sari maktabda kuchayadi. Hammani bir xil qolipga tiqishni boshlaydi. Hammasi nimadan boshlanadi? Kiyimdan boshlanadi. O'zi psixologiya bo'yicha o'rganadigan bo'lsangiz, sizni tashqi ko'rinishingiz, ustingizga kiyadigan kiyimingiz aslida sizni aksingiz bo'lishi kerak. Siz ichingizdan nimani o'zingizdan bir представлять qilsangiz, o'sha narsa sizni aksingizda o'zi aks etishi kerak. Lekin maktabda shu narsaga birinchi udar beriladi. Bir xil forma kiy. Teping oq, pasing qora bo'lsin. Galstuk taq. Bir xil formada yur. Mayli, o'qitish tizimini hozir gaplashmaymiz. Bu yerda поведенческий, ya'ni xulqiy gipnoz to'g'risida gap ketyapti. Keyin maktab bitirish payti kelinadi. Bu yerda yana uydagilar qo'shilib qo'yishadi. Xo'sh, maktabingiz ham bitib qopti bolam. Endi nima ish qilasiz? Institutga kirasiz-da, nima ham qilardingiz? Qanday qilib 9 yil, endi meni davrimda 9 yil bo'lgan. 11 yil misol uchun maktabda o'qigan bola, maktab sharoitida, izolyatsiyada hali katta hayotga chiqmagan, katta hayot nimadan iboratligini bilmaydigan bolaga kasb tanlash oldiga qo'yishadi. Haqiqatan bilsin u nima kasb kerak. U nima qiladi? Yana gapga quloq soladi. Qayerdadir ota-onaning gapiga, qayerdadir ustozning gapiga, qayerdadir yon atrofidagi o'rtoqlarning gapiga. Ular ham men qizig'i kimdir gapini eshitib kelganda, mana shuna qilib kelgan, o'zi hali hayotda qanaqa bo'lish kerak bo'lgan to'g'risida tasavvurga ega bo'lmagan kasbni tanlash kerak bo'ladi bola. Tanlab o'qib chiqadi. Kimdir-ku o'qib bitirishga ulgurar. Ba'zi birlarga bitirmasidan keyingi qadamni o'zi eslatishadi. Xo'sh, o'g'lim katta o'qib qopsiz. Uylanish kerak endi. Erkak kishining boshida bor-da, oila quriladi. Nima endi? Qiz topamiz, to'y boshlanadi. Qiz bolaga-ku singillarimiz, opalarimizga ham qiyin. Erga beramiz endi sizni deyshadi. Mabodo xohlamayapman, yoqmayapti. Yoki boshqa xohishim bor, o'qiyman deb qolsa, shunaqa ham bo'ladimi deyshadi. Ota-onasining ham gapiga kirmaydigan qiz ham bo'ladimi deyshadi. Yomon qiz bo'lib qolasiz unda deyshadi. Men bechora yomon qiz bo'lmay deb, ota-onamga gap yetkazmay deb sekin boshini egadi. Shunaqa qilib sekin-sekin o'zligimizdan ham o'yib olib tashashadi. Uni ustiga yetmaganiga yana katta korporatsiyalar sizni chalg'itishga hissa qo'shadi. Oldingi asrlarda-ku qo'shiladigan hissa katta bo'lmagan. So'zni ishlatish yoqtirmayman-u, menga qo'pol eshitiladi. Lekin ommani boshqarishga gipnoz qilishni harakat qilishadi. Oldingi asrlarda bu gazetalar ko'rinishida boshlangan. Oratorlar bo'lgan ko'chada, shunga o'xshagan narsalar. Sekin-sekin tuganmas, bitmas yangilik oqimiga tiqishni boshlashadi. Gazeta-ku hajabi qiyin bo'lgan. Uning uchun hajabi o'qish kerak, bilish kerak bo'lgan. Ozgina aql, idrok kerak bo'lgan. U yerda-ku foydali ma'lumotlar bo'lgan hajabi boshida. Keyin televizor o'ylab topilgan. Televizor ham bu narsada katta rol o'ynagan. Bu narsani hali yana kelajakdagi videolarda xudo xolisa razbor qilamiz. Televizor orqali ham gipnoz ishlari davom etgan. Bu televizor ham mayli. Bu ham boshlarida ayniqsa hamma ham o'ziga bir qurbi yetadigan, pozolit qila oladigan darajada dostupniy narsa bo'lmagan. Hozirgi kunga kelib bu narsa juda qiyinlashib ketgan. Eng asosiy chalg'ituvchi qurol sizni yonginangizga kelib olgan. Har doim siz bilan birga.
Nimani to'g'risida aytayotganimni bilgandirsizlar. Mana shu telefon. Bu narsa internetga do'stupi bor. Va buning ichida bizani chalg'ituvchi juda ko'p prilojenya'lar bor. O'sha Instagram, YouTube, Telegram. U ichidagi tuganmas, bitmas kontent. Yengilmi, ko'ngil ochar mavzularmi? Umuman chidab bo'lmaydi. Bora-bora ongi, fokusni shunchalik darajada qisqartirib tashlayaptiki bular. Reels chiqqan Instagramda, YouTube'da Shorts bor. Telegramda ham hozir istoriyalar qo'yildi, boshqa bo'ldi. 1 minutdan uzoq bo'lsa o'sha ko'rmayapti odamlar. 10-15 sekundda tirs keyingisiga o'tkazadi. Mana shunaqa qilib shu informatsion axlat ichida qolib ketib qoladi odam. Bularning hammasi haligi o'sha mavzu sizni chalg'itish bilan, o'zingizdan uzoqlashtirish bilan tugaydi. Bu narsa meni ham chetlab o'tmagan. Mana bu narsa bilan umrim davomida to'qnash kelib, shu qadamlarni bosib o'tgan odamman. Lekin Xudoga shukr, hayotimdagi o'sha qaysidir momentda nimadir neto degan hissiyot kelgan. Bu hissiyot ayni shu yili juda kuchaydi, yilning boshida. Men chuqur o'zimga kirishni boshladim. Men o'zi kimman degan savolni berishni boshladim. Mana bugun 13-oktyabr. Soat 8 bo'pti ertalab. Shu savolga javob topish yo'lida sizlar bilan gaplashib o'tiraman. Bitta narsani ayta olaman. Men qanaqadir muvaffaqiyatga erishdim. Nimaga bilasizlarmi? Chunki muammoni nimadaligini aniqlash muammoni 50% yechimi. Men hech bo'lmasa o'zimni topishga, o'zligimga topishga emas, qaytishga olib boradigan yo'lga turdim. Shu blogdan mashina ketidan boshlandi. Bu blogda nima bo'ladi deb so'rayotgan, qiziqayotgan, o'ziga savol berayotganlar bo'lsa, samorazvitiya, shaxsiy rivojlanish degan balandparvoz gap bor. Shu to'g'risida bo'ladi. Lekin biz buni yerga tushiramiz. Qanday qilib tushiramiz desangiz, men sizga faqat kitobdagi gaplarni yoki bir rus, ingliz istochniklaridan olgan gaplarni tarjimasini, unaqa gaplarni bilan bo'lishish niyatim yo'q. Men hayotimda o'tkazgan birinchi o'rinda o'zim qilgan xato, orttirgan tajribalar bilan bo'lishish. Ikkinchi o'rinda o'zim hazm qilib, umrim davomida yig'ib kelgan bilim, ko'rganlarim, eshitganlarim bilan, o'zimni ichimdan o'tkazganlarim bilan shaxsiy fikrim sifatida bo'lishish bo'ladi. Qanaqa mavzular ko'tariladi bu blogda? Tana, sog'liq. Bu fundament. Busiz keyingi qadamga o'tish hojati yo'q. Shu to'g'risida. Aql, idrok, fikr, hattodir falsafa. Shu to'g'risida. Bu keyingi qadam. Bu yerda to'g'rilamasdan keyingi qadam bosib bo'lmaydi. Ruh. Duxovniy ценности. Ruhiy qadriyatlar, agar to'g'ri aytayotgan bo'lsam, shu to'g'risida. Dinga aralashmaymiz. Din hamma uchun o'zi hal qilib, o'zi следовать qilib, shu tartib intizomlariga shaxsiy bosib o'tadigan qadam. Bu narsaga aralashmaymiz. Bu juda chuqur mavzu. Hamma uchun bu shaxsiy bo'lish kerak degan fikrdaman men. Lekin u siz ham duxovniy gaplashadigan gaplarni qilib yotibdi. Moralni, etichni shunaqa tsennislarni ham, ya'ni
qiymatlarni gaplashishga mavzular ko'p. Ozgina disiplina to'g'risida ham bo'ladi. Chunki hayotda bu narsaga erishish uchun odam o'zini nimadirdan tiyish kerak. Shu narsa to'g'risida ham gaplashamiz. Yana nima bo'ladi? Ma'no haqida bo'ladi. Qilayotgan ishimiz, o'ylayotgan fikrlarimiz, gapirayotgan gaplarimizda ma'no topishga emas u, lekin ma'no solishga harakat qilamiz. Shular to'g'risida gaplashamiz. Endi aqlli ko'rinib anaqa ham yo'q. Birani obrazga kirib oldi deb anaqa qilib, prosta chuqur mavzuga ketyapti bu yoqda. Shuning uchun shunaqa sal seryoznroq tonda gapiryapman. Nima bo'lmaydi bu blokda? Chiroyli montaj, qanaqadir bir trendga chiqqan ashula. Shunaqa narsa bo'lmaydi bu blokda. To'satdan men chiqib kelib ertaga sizlarga kurs taklif qilib qolmayman. Bu narsa ham bo'lmaydi. Bu narsa pul uchun qilinmayapti. Soxtalik bo'lmaydi. Men sizlar bilan iloji boricha samimiy bo'lishga harakat qilaman. Hozir ham ishonasizlarmi yo'qmi? Bitta ham gap yozilmadi. Hech qanaqa ssenariy yo'q edi, hech qanaqa yodlangan tekst yo'q edi. Hammasi ichdan chiqayotgan gaplar. Xuddi bir yaqin insonim bilan gaplashib o'tirgandek sizlarga yetib beryapman. Shunaqa o'zligimizga qaytish. To'g'risini aytsam, bu chuqur mavzu. Buni bitta bir video ko'rinishida yetkazib berish qiyin. Bu yo'l. Uzoq bir yo'l. Bu yo'l qachon tugaydi bilasizlarmi? Qachon sizlarning umringlar tugasa, o'shanda tugaydi. Umringlar davom etguncha davom etadigan yo'l. Kimdirlar bu savolga 20 yoshida kelar, kimdirlar 50 yoshida. Kimdirlar umuman bu savolni o'ylamay ham o'tib ketishi mumkin. Lekin men shu yo'lga turdim. O'zimga qaytishga, o'zim tomon yo'l bosdim. Agar sizda ham shunaqa yo'lga turishga xohish bo'lsa, yoki o'sha yo'lda yurgan bo'lsangiz, sizlarga bir hamroh bo'lish niyatim bo'ldi. Kelinglar, shu yo'lda birga bosib ko'raylik. U yo'q bir gap bo'lar. Natija bizda emas u. Bilasizlar-ku. Shuning uchun xush kelibsizlar. Bizning blogimizga. Keyingi ko'rishganimizda ko'rishguncha. Hammaga rahmat.